Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun 25 noyabr. Bugun bizga yana bir nechta yangi tovarlar keldi. Ular ichida qiziqlar ham bor. Hozir men sizlarga ularni ko'rsatib o'taman. Demak, birinchi tovarimiz bu mana bunaqa fosforli yulduzchalarimizdan yana keldi. Kim zakaz qilganmiz, olib ketishi mumkin. Jo'natib olamiz, yetkazib beramiz. va keyinchisi bu mana bunaqa yelkani to'g'ri tutadigan, to'g'ri tutishga yordam beradigan kastet. Bu ham yaxshi foyda beradigan narsa. Olgan odamlar xursand. Xursand. Va yana zakaz qilishmoqda. Keyingi zakazimiz bu va nihoyat bu pochtamizdan yetib ketdi. O'zi ham juda kech qoldi. Bu mana bunaqa sharf. Mana ko'rishingiz mumkin. Ajoyib sharf. Ancha kech keldi, lekin keldi qoyil. Va keyingi bizga kelgan tovarlarimizdan bu ajoyib qo'l soati. Ko'rinishi ancha chiroyli, qoyil. Va yana qo'l soati. Mana ko'rishingiz mumkin, ajoyib ekan. Va yana bunaqa qo'l soatlari. Yana soat. Va bizga mana bunaqa taqinchoqlar ham keldi. Ajoyib chiroyli ekan. Mana bu esa bu timer vazifasini bajaradi. 7 kungacha vaqt qo'yib qo'ysa bo'ladi. Bunga bu tarafdan tok ulanadi, bu tarafdan chiqish ulanadi va xohlagan soatingizga qo'yib, xohlagan narsangizni o'chish uchun yoki yoqish uchun qo'yib qo'yish mumkin. Timer hisoblanadi bu. Aytilgan vaqtda biror apparatni, televizor, uydagi svetni, shunga o'xshagan narsalarni o'chirishi vaqtini belgilab qo'yish mumkin. Ajoyib foydali narsa. Keyingisi mana bunaqa ajoyib upakovkadagi kepka. Upakovka chiroyligi uchun men buni ochishga harakat qildim. Kepkamiz ham ajoyib. Qoyil. Bizda mana bunaqa yosh bolalar uchun yangi yil kiyimlari bor. Va kelgan narsalardan bu yana sizga mana bunaqa ajoyib perchatkalar. Bu qo'lqoplarimiz sifatli ishlangan va buni e'tibor beradigan tarafi bu telefonni sensorida ham ishlatishga mo'ljallangan. Qishki sovuqlarda qo'lqopingizni yechmasdan turib telefondan foydalanish mumkin. Ajoyib ishlangan ekan qoyil. Va bizga kelgan yana bitta qo'lqop bu mana ko'rishingiz mumkin, juda ham ajoyib sifatli qo'lqoplardan biri. Mana qo'lga kiyilishi ham juda ajoyib ekan. Uzuni ko'rinishi ham sifatni olib turadi. Mana bu yerda qattiq nimada urlari bor ekan. Juda ham udobniy. Buni sensori yo'q, lekin o'zi qo'lqopimiz rosa chiroyli qo'lqop ekan, qoyil. Va bizga kelgan yana ajoyib narsalardan bu mana bunaqa qorin press, qorin yo'qotish uchun mo'ljallangan apparat. Mana apparatlarimizdan keldi. Yana kelmoqda.
buni ochib ishlatib ko'rish kerak, keyin qanday ishlashini bilsa bo'ladi. Ichida kitob bor, apparatimiz o'zi. Xullas, juda yaxshi holatda yetib keldi. Va bizga kelgan bu iPhone 5 uchun ekran. Mana LCD sensor va ekrani. Shu komplektda keldi, g'oyat ancha arzon va tez keldi. G'oyat. Hozircha kelgan narsalaringiz uchun e'tiboringizga uchun rahmat. Kanalda qolishda davom etinglar. Bizda yana mana bunday kodkalarimiz ham bor. Ularni rasmini qo'yaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.